Xinchang 22 do'konlar yana bir marta ushqalda satarmiz. Ma karvat yangi akib qurashtirmaganimiki o'lcham biri kelmaganki bizga beryapti. 350 ku o'ziga Pokiston ha. Papiosim bor 1800 ku olgan. Mava 150 ku. Ma jo'zlar. Jo'zni ayrim alsanglar ayrim bor desak bo'larkan. Shu 300 bor, 3 ko'zlik 250 ko'y. Asti bir o'choq va 2 ko'zlik mana 600 ko'y. Ma do'sklar va cho'ng'allik ko'y, kichik 30 ko'y. Men bir batay va 200 ko'y. Ayrondan keyin mana bunda jo'za. Mana. Bir jo'za 4 o'rindiq 220 ko'y. Ayrondan keyin ma bir ammo qilgan o'rindiq kelgan, yomon ochgandiq to'lagan mashina tushadi setilib ketdi. Bu so'rmaydi. Ayrondan keyin mana ma'vo. Bu jo'za yomon katta jo'za ekan. Buni oshxonaga tomiga qo'yib qo'ying, bir odam o'tirgan, ikki odam o'tirgan, o'ylay ishlatdan, o'rganish qildan, ishlatdan nima qilsangiz bo'ldi, ha? 50 ko'y. Buronda mana 7-8 tal bor. Ayrondan keyin manadagi o'rindiqlar bor. Ha, bular ya 8 ko'y ya 10 ko'y bo'ldi, chiqib qimmat pul emas. Anadan keyin ana narsalar bor, ana bu narsa qo'ydigan. Ha, 100 ko'y, 150 ko'y. Ha, men bir o'choq bor, buni cho'yanchizdan kelib olammi? Ha, bu o'choq o'zilar. Mana, bir ishlasanglar bo'ldi. 600 ko'y. Yozdiq, ha. Mushu narsalar bor, hozircha oyda oz to'la diyan sulular bor, chiniqachlar bor, chiniqachlar endi shu kichigi bir ko'ydan cho'ngi 5 ko'ylik, to'y o'choqlar bor, 20 ko'y, 30 ko'y. Hammasidan olmasangiz azam beryapmiz. Ana lekin bu yerda manadek jo'natma chiqarayotgan, ha, bular shunday xolis. 30 ko'y, 50 ko'y, 80 ko'y shu narsalar bor. Cho'ng kishilik hatto cho'nto'y, shego'y, balki manadan qo'ydigan ko'plab gench ko'p ishlatgan hamma narsalar bor, ha. Bodir kelib akitgan o'rnimiz Turpan shahrida Shifonli qon punktning kaynida.